Odinaxon opa To'laboyeva 2000 yil turmushga chiqadi. 2001 yilda esa qiz farzandini dunyoga keltirganligi sabab uning turmush o'rtog'i qizaloq tug'ilganligi haqidagi guvohnomani FHDO bo'limidan oladi. Ammo ayoli va qizaloqni shifoxonadan olib chiqmay ketib yuboradi. Shundan so'ng Odinaxon opa imkonsizlikdan tug'ruxonadan chiqadi. Ammo qizi Mohidil Xoldorovaga tug'ilganligi haqida guvohnomasini ola olmaydi. Dadasi yo'qotgan. Yo'qotib qo'yib, keyin olib berilmadi shu narsani. Raza harakat qildik, bordi, keldik. Nimadan Farg'onadan oblastdan qog'ozlarni qilib kelib, ariza bilan chiqqanman. Berishda aytdim. Fuqarolik sudidan chiqdim, aqa viloyatga chiqdim. Endi hammasi bo'ldi. Ana oberar, mana oberar bilan ola olmadim shu narsani. Mohidil Xoldorova 20 yoshda. Yillar davomida uning na tug'ilganligi haqidagi guvohnomasi, na pasporti bor. Mahalla fuqarolar yig'ini ma'lumotnomasi bilan maktab va kollejda tahsil oldi. Ayrimlar uni fuqaroligi yo'q deb ham mazah qildilar. Bu bolam kim bo'lsa fuqaro emas, O'zbekiston fuqarosi bas deb hisoblaydi. Mana shu kunga yetib fuqarolik ham yetishyapti. Qudandalarim oldida xudoga shukr yuzim yorug' bo'ladi. Mana shular ishchilarni orqasini. Odinaxon opa To'lanboyeva Xadimay Mohidilni turmushga uzatadi, ammo nikohdan o'tish uchun unda yetarli hujjatlar yo'q. Shu sababli Dang'ara tumani adliya bo'limiga murojaat bilan chiqdi. Fuqaroni o'rganish davomida o'sha oilaviy sharoitining nochorligi, ijarada yashashligi va qizini o'sha unashtirib turmushga berish kerakligi uchun tug'ilgan guvohnoma zarur va unga o'sha sudga uni fuqaro manfaatlarini ko'zlab fuqaroni o'sha tug'ilgan to'g'risida guvohnomasini olish uchun davozasi tuman adliya bo'limi tomonidan kiritildi. Arizasi qanoatlantirilib, bugungi kunda hozir tug'ilgan to'g'risida guvohnomasi olib, fuqaro o'sha murojaat qanoatlantirildi. Munira opa Qambarova esa 2014 yildan buyon biolaboratoriyada rahbar sifatida faoliyat olib boradi. Asosiy ishi esa fermerlarni paxtalarini kuzatish, zararlangan g'o'zalarni kimyoviy himoyalashdan iborat. Bu uchun fermerlar Munira opaga maosh to'lashlari kerak, ammo 2 yildirki 14 ta fermer pullarini opaga to'lamay kelganlar. Bu holat bir necha yillardan beri davom etib kelayotganligi va buning natijasida fuqaro manfaatiga ziyon, moddiy zarar yetkazilayotganligi aniqlandi va tegishli tartibda murojaatni ko'rib chiqish jarayonida mazkur mablag'lar murojaat muallifiga undirib berilishi ta'minlandi. Ariza bilan murojaat qilgan edim. Tezda bular o'rganib chiqib, mana shuncha 29 million pulimni undirib berdi. Rahmat bularga. Yillar davomida o'qituvchi bo'lib ishlagan Sohiba opa Berdiqulova 2020 yilning paxta mavsumida atret rahbari sifatida ishlashi va bu uchun alohida rag'bat puli olishini tuman hokimligiga aytgan. Mavsumda o'z ishini udalagan Sohiba opaning rag'bat pulidan hamon darak yo'q. Oktyabrda paxtani so'nggi kunlarigacha bo'ldik, lekin bu davrda biz umuman pul ololmadik. Oxir majbur bo'ldim adliyaga murojaat qilishga. Endi ichsizman. Endi bu pul menga haqiqatda kerak, chunki o'g'lim kontrakt asosida, to'lov asosida o'qishga kirgan edi. Bandligiga ko'maklashish markaziga tegishli tartibda ogohnoma kiritildi, hamda buning natijasi o'laroq fuqaro Berdiqulovaga mazkur pul mablag'lari undirib berilishi ta'minlandi. Dang'ara tumani adliya bo'limiga 2020 yilda jami 201 ta murojaat kelib tushgan. 156 nafar fuqaro murojaati hal etilgan bo'lsa, qolgan 45 nafariga huquqiy tushunchalar berildi. 2021 yilning shu kuniga qadar 12 ta murojaatlarning 10 tasiga ko'mak, 2 tasiga huquqiy tushunchalar berildi. Ahror Ziyodov, Rustam Dillajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.